Assalomu alaykum azizlar, hammaga xayrli kun. Sarvar Ulug'bek, siz Ulug'bek Alimov kanaliga kuzatyapsizlar do'stlar. Do'stlar, bundan 1-2 kun oldin video qilgan edim. Sizlar qancha yilda kim nima qanaqa yordam berdi, hammasiga rahmat. Yana qishloq kelib yordam beryapti. Bugun shu yig'ilgan pulni topshiramiz do'stlar. Qandaysiz? Yaxshimi? Salomatligingiz bormi? Charchamayapsizmi? Qayerda edingiz bugun sizni kutdik kechgacha? Qarab hali ulug'imning adresini topayin deb shuni topdingizmi? Ulug'ingizni adresini topmadim, shuning uchun keldim. 2 kundan beri so'rayman, qishloqqa kelaman, ulug'imning adresi qayerga boribdi, qayerda yuribdi deb adresini so'rayman. Ulug'ingiz aloqaga chiqmadimi? Yo'q, umuman aloqaga chiqqan yo'q ulug'im. Telefonim ham yo'q, telefonim bo'lsa ham shu o'tyani zaryadi o'lib qoladi. Ulimizni Qozog'istonda eshitdik do'stlar. Agar bizni o'g'li ko'rib turgan bo'lsa, brat kelin uyga mana pul ham yig'ildi qo'ldan kelguncha, uyni bu tarafini eshik derecha olib sozlab sirash sharoit qilib kirmasa bo'lmaydi. Bundan tashqari opa, sizga bizning xalqimiz qarab turgani yo'q. Avvalambor mana shu yordamni qo'ldan kelguncha berdi. Qish bo'lsa-da, hozirda Moskvada ish bo'lmasa-da, keling mana pulni berdik. Xalqning puli bu 100 somonlik, 5 ming somonlik, bu yerda 15 ming somon. 15 ming, xullas 25 ming somoni 70 so'm, 218 ming rubl. 100 dollar. Bu 100 dollar bu mahalladan bir kishining nomidan ismi sir bo'lib qoladi ekan, 100 dollar. Mana bu 5 ming somon vaq ishlanadimi? Qozovatdan ittifoqning bolalari Addushi, mana shu bir bola nomim sir qolsin deb jo'natdi 5 ming somon. Ana har video chorg'amda ittifoqning bolalari 5 ming, 10 ming somon shu uyga shaxsiy do'stlar o'zlari olib kelib jo'natadi. Buni ham ittifoqdan bolalar kelib, mashina bilan Ulug'bek aka sizni kutib o'tirgan. Men keldim, sizni kutdim. Ya'ni u pulni menga topshirib ketdi. Mana mahalla rais sizga 2 kunda opa 31 ming 200 ming so'm qartani qo'ygan hamsayasi kelib, onlaynni kirib tekshirib, 2 kunlik istoriyani ko'rib, Addushi hamma pulni chiqarib, olib kelib opaga topshirdik 2 kunda. Hammalaringizga rahmat, qo'ldan kelguncha. Hozir nima? Bu yerda mahalla rais, bu opani hech kim yo'q. Qayerga boradi, qayerga keladi, ishni men ham bilmayman. Mana nima bo'lsa ham, nima bo'lsa ham to'g'ri manaqa ish etib, uyingizni sozlab oling. Bizning xalqimiz sizni bilan ahvolda taylab qo'ymaydi. Harakat qiling. 30 ming somonga yetib oshib sharoit qilsangiz ham bo'ladi. Hozirgi palajandada 10 somon puldan. Ha, rahmat. Yordam qilganlar uchun rahmat. Mingdan bir rahmat Ulug'bek, Ulug'bek akamizga ham rahmat. Salomat bo'ling opa. Yordam qilgani uchun, shu dashtda qolmasliq uchun qilgan mehnati undan baland bo'lsin. O'g'li hozir Qozog'istonda deb golos kelyapti. Har yerdan bizni eshitgan bo'lsangiz, keling aylanizga mana pul bor, sharoit qilib mana shu o'zingiz ko'rsatasiz, men nima bo'lgan aylanizda menga qorong'u, lekin qishda sizlarni taylab qo'ymasligimiz kerak. Shu sharoitda endi birovni uyga borib jatib yurish ham bu to'g'ri kelmaydi. Mana onangiz bor, singlingiz bor, keling qo'lga oling, qarab pul bilan yaxshi mana uy joyingizni sozlab olib, har yerda singlilaringizni jiyib kelib uyda yashasangizlar menimcha yaxshi bo'ladi. Mahalla rais aynan mana shu yerda o'zlariga ham qo'ydim, bu ayol kishi baribir men qilsa ham bizga bu mahalla rais hamsayalari bu yerda syomkamcha chiqqanman, juda ham ko'p odamlar bor. Vest qishlog'i jiyilib kelyapti, mana shu pulni egasiga topshiryapmiz, qilib beringizlar sharoit ertarak. Pul bo'ldi, kul bo'ldi, bir kun ikki kunda yo'q bo'lib qolishi mumkin. Sharoit qilib bersangizlar biz ham xursand bo'lamiz. Bu sizlarga ko'rsatishdan maqsadim, bu sizlar yordam berdingizlar, sizlarga ko'rsatishim shart, bizga bir anaqasi yo'q. Sizlar ko'rib qilgan xizmatlaringizning rezultatini ko'rsangizlar, savobga sizlar ham sherik bo'lasizlar, biz ham. Biz bir sababchi. Ikkita eshik, ikkita derecha, главный eshik qo'yib turib, shkatr qilib, peshkani qo'yib, sharoit qilib olib, ustini priyama shiperlarni jovib chiqsa bo'ladi na tarafga. Na taraflar ham jonib ketgan shiperlar, priyama. Na ekuydi polni kuyganini aptaylab, ustini shiperini jovib, ana nari ekxonasini sozlab, sharoit qilib bersa o'ylaymanki, shu qishloqning bolalari ham qarab turmay, na raisana shu qishloqni organizatori kelib, qo'shnilarimiz begona emas, mana bolalar bor, kelib qilib bersa o'ylaymanki shu ayol har yerda sargardon bo'lmaydi. Hammalaringizga rahmat, yana ko'rishamiz, salomat bo'lingizlar.
bir kem bulsan kalbim tilka para bular onam gözüden nam bulsan ben dünyanın nima kıldım dünya özü bir kem bulsan kalbim tilka para bular onam gözüden nam bulsan.